Qayga borar o'zbegim? Tog'lar boshi tumondir, ko'ngillarda gumondir, ezgulikni do'pposlar, bu qandayin zamondir, qayga borar o'zbegim? Qozondayin qursoqlar, ahli zehni oqsoqlar, ichikib ham yutinib, yoshu qari so'roqlar, qayga borar o'zbegim? Yig'ib qavmin girdiga, boqmas elning dardiga, boshin silab nomardning, tuzoq qo'yar mardiga, qayga borar o'zbegim? Nekin borin sotdilar, tashib gizlab yotdilar, ola ola qarzlar bo'ynigacha botdilar, qayga borar o'zbegim? Katxudolar, to'ralar, har eshikka mo'ralar, qo'y ho'kizlar so'yilib, bo'shab qolgan qo'ralar, qayga borar o'zbegim? Mustaqillik qullikmi yo ovsarlik go'llikmi? Ko'z ochirmas to'lovlar, hatto nafas pullikmi? Qayga borar o'zbegim? Kim dam urib, kim shishib, kim dod solib, kim jo'shib, dard ustiga dard qo'shib, kenjabiyni qaqshatib, qayga borar o'zbegim?